Namangan markazidan mana Novostroykadan o'rtoqlar 2 xonali kvartiramiz zudlik bilan sotilyapti. Hozir men sizlarga ushbu uyimizni obzor bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Uyimiz o'rtoqlar 2-etajda joylashgan. Ko'rib turganingizdek, 1-etaji magazinlarga, ya'ni savdo komplekslariga berilgan va shu do'konlarning tepasida ushbu kvartiramiz joylashgan. Manziliga keladigan bo'lsak, bu ko'chamiz Amir Temur ko'chasi, ya'ni Namangan viloyati jinoiy sud binosining yonginasida mana shu Novostroykamiz 2-qavatida ushbu kvartiramiz korobka holatda. Hozir men sizlarga ichkariga kirib batafsil ma'lumotni ko'rsatib o'tamiz. Ketdik. Mana shu joyda joylashgan kvartiramiz, hozir ichkariga ham kirib batafsil ko'rsatib o'tamiz. Mana binomiz 10 qavatli binomizni ko'rib turibsizlar, yangi qurilgan. Xo'p, gaz svetdan muammosi yo'q o'rtoqlar. Shotchiklarigacha barcha haligilarni qilib qo'yishgan. Mana o'zini mana bunday shlakbaumlargacha qo'yib qo'yishgan. Bemalol mashinangizni ichkariga begona odam kirmaydi, kamera nazorat ostida. Hop, ketdik, endi hozir ichkariga kirib boraveramiz. Liftlarigacha bor o'rtoqlar. Liftlari hammayog'i 100% ishlaydi. Gaz shotchiklari, xullas hammayog'i qo'yib qo'yishgan. Xo'p, hozir mana bu tomonga ko'tadigan bo'lsak, mana shu kvartiramizni bu tomondan ko'rinishi mana shu joy. Mana shu eshikdan kirganingizda tepasida joylashgan, mana shu joyda joylashgan do'stlar. Mana bu tomonda ham 3-etajli binomiz bor ekan. Mana bolalarimiz o'ynash uchun kichkina bo'lsa ham mana o'yingohimiz ham mavjud. Mana shu do'stlar, mana shu joyda ozgina o'yingohlar ham mavjud. Endi keling, endi ichkariga kirib ko'rsataveramiz. Hop, o'rtoqlar, mana bu yerdan chiqqaningizda mana zinadan chiqib ketsangiz ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'rtoqlar, mana bu tomonda liftdan joylashgan. Mana bu joyda liftimiz joylashgan. Liftimiz ham ishlayapti. Endi 2-etajga ham endi liftda chiqmaymiz, shuni piyoda mana zinadan chiqib olamiz. Mana zina buyurlar remontlari tayyor. Endi hozir 2-etajga chiqib ko'ramiz. Mana xonadonimizga chiqib kelganimizda 1, 2, 3, 4 xonadonimiz mana bu yerda o'rtoqlar, mana liftimiz joylashgan. Liftdan hech chiqsangizlar, o'ngga yursanglar mana shu 4 xonadonimiz. Ko'rib turganingizdek, uyimiz korobka holatda, montaj, tok montajlari shu past bo'lgan o'rtoqlar 100%. Mana ko'rib turibsizlar, bu yer 2 xonali, endi jami kvadrat o'rtoqlar 93 kvadrat ekan. Bu yer 2 xona qilib, mana peregorodkalar bilan qilib o'zlari bo'lib qo'yishgan ekan. Endi buni xohlasangiz 3 xona qilib olsangiz ham bo'ladi. Mana bu yer ko'rib turibsizlar do'stlar, mana. Xo'p, o'ng qo'ldan kirib ko'rsatadigan bo'lsak, o'rtoqlar, mana gazlar hamma yoq, shotchiklarigacha mana qo'yib ketishgan. Gaz, svet, suvdan muammosi yo'q o'rtoqlar, mana. Ko'rib turibsizlar, bu tomonda mana hovli, ya'ni domimizni bu tomondan ham tomosha qilib turishingiz mumkin. Mana oynaklar qo'yishgan, yorug'lik tushib turadi. Bu yerda yana bitta mana o'zlari mana shunday bo'lib qo'yishgan ekan. Bu yerda ham mana ko'rishinglar mumkin. U tomondan ham bu tomondan ham kirish bor ekan. Xo'p, bu tomondagi xonalarga o'tadigan bo'lsak o'rtoqlar, mana bu yer общий санузел, ya'ni dush uchun joyimiz, mana ko'rib turibsizlar. Mana bu yerda hojatxonamiz. Mana bu yer, mana yana bitta xonamiz o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar. Mana bu yer teras. Mana bu joyimiz o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar. Bu yerda ham bemalol shunday bo'lib turib bitta joy qilib qo'ysanglar bo'laveradi. Bu tashqari tomon o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar. Namangan suvi ko'rinyapti. Bu tomon, mana bu tomon shu Navoiy kanaliga chiqib ketish manzarasi ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli. Xullas, mana shu uyimiz zudlik bilan sotiladi. Narxiga do'stlar 50 ming dollar deyishyapti, 45 ming baho so'rashibdi, lekin 45 ga berishmabdi. Ma'qul kelsa do'stlar, mana kelinglar, ko'ringlar. Mana shu ekranda mana telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. Bemalol shu nomerlar bilan bog'lanib, qolgan kamchilasini kelishib olishinglar mumkin. Hujjatlarda muammo, kamchilik yo'q. Mana shu videoni o'rtoqlar, mana shu Namangan
sentrdan uy olaman degan yaqinlaringiz bo'lsa, bemalol jo'natib qo'yishingiz mumkin.